tun qorong'usida taslim bo'layotgan IŞİD askarlari. Ayanchli ahvoldagi IŞİDchilar o'zlarining buyumlari bilan birga oila a'zolarini ham olib chiqishmoqda. IŞİD g'oyasiga sodiq bo'lganlar endilikda kurd qo'shinlariga taslim bo'lish buyrug'ini olishgan. Mana bu ayollarning erlari hanuz bog'izda, hatto bolalarini obdon tekshirishmoqda. Yoshi katta o'zini yo'qotgan his qiladi. Shafqat ko'rsatmagan guruh hozirda shafqat kutayotir. Havo hujumlarida ko'plab bolalarimiz, erkaklarimiz, qariyalarimiz halok bo'lishdi. Sizlar ham inson, bizlar ham insonmiz. Mening dardimni his qilasizmi, birodar? Jarohatlangan IŞİD askarlari taslim bo'lisharkan, guruh mag'lub bo'lgani haqidagi haqiqatni anglab yetayotgandeklar. Abu Bakr Alansoriyning aytishicha, agarda men bir hafta muqaddam bu yerda bo'lganimda edi, IŞİD meni o'ldirgan bo'lardi. Ammo hozir endi IŞİD yo'q, u quladi. Mana bu yazidiy bolalarni qul sifatida ushlashgan, ularga o'z qardoshlaridan nafratlanishni o'rgatganlar. Ammo bu yerda ham begonalar. Mana bu oila Rossiyadan. Indoneziyalik bolalar ismlarini aytishadi. Doishni sog'indik deyishadi. Rahman. The Islamic State's victims. IŞİD qurbonlari faqatgina ularning raqiblari emas, o'zlari ham qurbonlarni vujudga keltirishgan. Bolalarning ongini buzib, dunyolarini vayron qilganlar. Bu dushmanona g'oya xalifalik yo'qolgandan so'ng ham uzoq yashaydi. 12 yashar Hamza asli iroqlik. Minaga duch kelib, jarohatlangan, yurolmaydi. IŞİD a'zosi bo'lgan oilasidagi hamma halok bo'lgan. IŞİD hududida hayot yaxshi edi, deydi u, lekin suv va ovqat kam edi. Urush ko'p edi. Ketayotgan vaqtimiz menga nima bo'ladi, deb so'raydi. Bu savolga javob esa oson emas. Ayol va bolalarni maxsus jamloqlarga yuborishmoqda. Bag'uzdan bu yerga yetib kelishda 80 dan ortiq aksar bolalar halok bo'lishgan. Ortda qolgan erkaklari osonlikcha taslim bo'lishni istamaydilar. Xalifalik singari ularning ham kunlari tugab bormoqda, ammo ulardan katta og'riq meros qolayotir.